Bir kuni payg'ambarimiz alayhissalatu vassalamga xabar kelib qoldi. Suyukli va mehribon qizingiz Fatima kasal bo'lib qoldilar. Sizni chaqiryaptilar dedi. Rasulimiz alayhissalatu vassalamda bilasizlarki, dunyodagi eng rahmdil zot edilar. Qizlarini juda ham yaxshi ko'rardilar. Fatima kasal bo'libdimi? Tezda borib ko'ray dedilar. Shoshildilar qizi qoshiga. Fatimaning uylariga borib eshikni taqillatdilar. Bu yerda ham yuksak islom madaniyatini ko'rsatdilar. Holbuki qizi edi, kirib ketsa bo'lardi, lekin Rasulimiz doimo shoshilmaydigan, mulohaza qilib bizlarga o'z sunnatini qoldirib ketadigan zot edilar. Qizi xonadoniga kelganda ham madaniyat ila eshikni taqillatdilar. Ijozat so'radilar. Ichkaridan Fatima onamiz kim u dedilar. Men Muhammad sallallohu alayhi va sallam bo'laman, qizim, kirishga ijozat berasizmi dedilar. Qizini qoshiga kirishga ijozat so'rayaptilar. Ichkari turgan Fatima onamiz hozir otajon ozgina kutib tursinlar dedi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam kutib turdilar. Bu ham islomning madaniyati edi. Islomda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sunnatlarida biror bir xonadonga borilganda 3 marotaba taqillatiladi, 3-chisida ruxsat bo'lmasa qaytib ketiladi. Va har taqillatish orasida chaqirilayotgan odamda biror narsa bilan, xususan namoz, g'usl, tahorat kabi ibodat bilan mashg'ul bo'layotgan bo'lsa, bir oz mana shuni ado qilib olishligiga imkoniyat beradi. To'xtamasdan taqillatib bezovta qilishlik islom madaniyatida yo'q. Rasulimiz bir oz kutib turdilar-da, 2-chi marta taqillatdilar. Yana ichkaridan kim dedilar. Men Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bo'laman, qizim, sizni kasal deb ko'rgani kelgan edim, ijozat bormi kirishga dedilar. Fatima onamiz ozgina kutib turing otajon dedilar. Yana bir muddat kutdilar. Endi 3-chi marta taqillatgandan keyin ijozat bo'lmasa qaytib ketishlari kerak. 3-chi marta taqillatdilar. Yana kim degan ovoz eshitildi. Men otangizman dedilar. Men Rasululloh sallallohu alayhi va sallam xotaman nabiyman. Kirishga ijozat berasizmi yo qaytib ketaymi dedilar. Ichkaridan hech qanday gap so'z bo'lmadi-da, Fatima onamizni o'xtin-o'xtin yig'laganlari eshitildi. Hayratlangan Rasululloh, qizim, nima bo'ldi? Nega yig'layapsiz dedilar. Otajon, ey Rasulim, sizni kutkizib qo'ydim, uzr so'rayman. Ustimga kiygani libosim bor-u, boshimga narsa topa olmasdan yig'layapman dedi. Sizni kirgiza olmayapman. Rasulullohning qizini yashash sharoitini bir ko'ring azizlar. Tasavvur qiling-a, butun dunyoda nurga to'ldirgan zotning qizlari uyda o'tirib ustilariga libos topib, boshiga ro'mol topa olmayapti-ya. Rasulimiz, mayli qizim, ruxsat bering, men kiray, otangizman dedilar. Ruxsat berdilar. Qizlari o'ranib yotibdilar. Ranglari sarg'ayib bopti. Boshlarini silab, ko'zimning qarosi qizim, kasal bo'ldingizmi? Ranglari zafaron dedilar. Otajonim, qiblagohim, ey Rasulim sallallohu alayhi vasallam, siz meni Hazrati Aliga turmushga berganingizda Ali nimani olib kelsa yeng, olib kelmasa sabr qiling degan edingiz. Sabr qilib keldim, lekin bugun men yolg'onchi ona bo'lib qolishlikdan qo'rqib sizni chaqirdim, ey zoti va barakot. Nabiralaringiz qorni ochlikdan juda yig'lashga o'tdilar, chunki bir hafta bo'ldi non yo'q uyimizda dedi. Yemish yo'q. Ular yig'layotgandilar. Hozir bobangiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga odam yuboraman, bizga ovqat olib keladilar degandim. Ular xursand bo'lib uxlab qoldilar dedi. Qarasalar nabiralari bir-birlarini quchoqlab shiringina bo'lib uxlab yotardilar. Rasulimizning muborak ko'zlariga yosh keldi. Ey qizim, jonon qizim, ko'zimning qarosi qizim, bir hafta bo'ldimi non yemaganingizga? Ha shunday otajon, mana bizga 15 kun bo'ldi nonni ta'mini esdan chiqarganimizga dedilar. Shukr dedilar. Zot, butun dunyoni berishlikka loyiq bo'lgan zotni oilasini ko'ring. Nega endi biz noshukur bo'lishligimiz kerak azizlar? Dasturxonimizga bir qaraylik-da, yashash sharoitimizga bir qaraylik-da, Rasulimizning qizlarini uylariga mehmon bo'laylik-da, xulosa chiqaraylik. Dod deb yig'lab Allohga shukr keltiraylik. Robbim, nonni ta'mini esdan chiqaradigan holatga kelmadik, isrof qiladigan holatga keldik. Bir Rasulullohning qizlari boshiga ro'mol topa olmayotgan bir paytda boy badavlat ayollarimiz har kuni har xil liboslarni olib, bu yoqmay qoldi deb tashlab yuborayotgan zaifalarimiz uyalsinlar. Eri har mavsumga modasiga muvofiq kiyim olib bermaganligi uchun erini tanqid qilayotgan ayollar yig'lasinlar. Uyiga borib otasiga, otajon, kuyovingiz mana boqa olmayapti, puli yo'q, noni yo'q degan ayol boshini devorga urib yig'lasinki, Fatima qizlari shunda ham Rasulullohga shikoyat qilmadi, balki yolg'onchi bo'lib qolishlikdan qo'rqdi. Bu qanday razolatki azizlar, bu qanday qabohatki, ne'matni e'tirof qilishlikdan uzoqlashgan banda bo'lsak. Robbim, bizlarni ne'matingni shukr qiluvchi bandalardan qilgin deb so'raylik.